Alo. Bor, yo'lingdan qolma. Alo. Yo'lingdan qolma. Tushunmadim, man telefonda gaplashib ketyapman, singlim. Kechirasiz, uzr, bilmagandim. Gaplatyapsiz deb Bu o'ylabman. bolalarni ilintirishda yangi намёк imi bu, to'g'ri? Mambo, mambo. Alo. Menga gapiryapsanmi? A? Menga gapiryapsanmi? Voy, nima, man sizga gapiraman, ashula aytyapman, singlim. Nomeringni berdim, mana qilyapsan-u. Va qanaqa намёк? Man просто ashula aytyapman, jon singlim, qo'shiqchiman. Shu ashulani man o'zim cover ham qilganman, xohlasangiz qo'yib beraman mana. Qorningga zalgacha, тупой, nima deyapsan? Oldimda man qornini a. Kimga gapiryapsan? O'rtog'im bilan telefonda gaplashyapman. Qana telefon bu? Oddiy telefon aka, mana aka, ochiladigan bunaqasi. Uyat bo'lmas ishton kiymay yursa ham. Uyat bo'lmas ishton kiymay yursa ham. Uyat bo'lmas ishton kiymay yursa ham. Toycha bo'lib chopib yurgan qiz bola. Ha, подари га от души. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Og'zing guli to bo'ldi jahon mulkida paydo. Yaxshimisiz? Nimani tushunmadingiz, aka? Nima dedi hozir? Na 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 na. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti, aka? Nima deganing bu? Ashulachiman. Jala. Labidan, pardozidan. Tushunmadim, nima deyapsiz? Nima deyapman? Video ko'ryapman, singlim, video. Labidan, pardozidan netayman. To'xtang. Nima deyapsiz? Assalomu alaykum. Nima deyapsiz? Nima deyapsiz? Nima kulyapman? Gapirib kulyapsiz-ku hozir. Voy, qizim bilan gaplashib ketyapman, ashula aytib bering dedi, ashula aytib berib. Очки, нормальный. Assalomu alaykum. Hormang. Yaxshimisiz, vaqtda очки ni, aka? Ya o'rtog'im g'alati bir голубой larni очки sini taqyapti. O'shaning uchun очки. Qanaqa qilib telefonda gaplashayotgan odam очки sini ko'rib? Voy, aka, Telegramdan yangi очки oldim. O'rtoqlar, братишка, hazil qilamiz. Umid, qalaysan? Yaxshimisan, charchamayapsan? San bilan bitta o'yin o'ynamoqchimiz. Qana o'yin? Anani qo'ling bilan ushlaginda. Bitta oyog'ingni ko'tar. Yo'q, narigisini. Sal orqaga tort. Sal teparoq ko'tar. Ozgina engish. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bitta iltimos bor. Ha. Rasmga olib berasizmi? Instagramga qo'ymoqchi edim. Olib berasizmi? Ha. Zo'r qilib olib qo'ying, qizlar layk bossin, bir ko'ray, maza qilib. Keling. Qalay, zo'r chiqyaptimi? Ha.